Boshlig'imga nima deyman? Boshlig'imga? Palakat. Kech qolib ketdingiz, man sizga necha marta aytdim, buvijonim kelyapti, kech qolmaylik deb. Ketdi, buvijon kelyaptilar. Nimadir bo'ldimi? Yo'q, такой qimmat mashinada ketayotganimda вообще xursandman. Una mordidita, una mordidita, una mordidita. Nima bo'ldi? Так, moy tugab qoldi. Una mordidita, una mordidita. Hop, 10 minutda bo'laman, hamma. Tezlashing. Qayerdan tushdi bu? O'zim gaplashaman. Jon, nima qilasan? Abu buvisinikiga. Aeroportga ketyapmiz, moy almashtirish kerak, tugab qoldi, tez. Qimmat moy ketadi-yo bunga. 10 minutda ulgursak bo'ldi. 50 million bo'ladi.